Imom Termiziy o'zining Sunan asarida Savbon roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam agar bir musulmon o'z musulmon birodarini ziyorat qilsa, o'sha musulmon jannat samarasidan bahra oladi dedilar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Azizlar, dar haqiqat bu hadis sharif juda bir Ramazon oyiga munosib mavzu bo'libdi. Ramazon oyi shunaqa bir ajoyib bir oyki, bir-birimizga nisbatan bir ehtirom ko'rsatish, oqibatimizni yanada mustahkamlash oyi. Ayniqsa o'sha ko'pdan beri xabar olmagan yori birodarlarimiz, qavmi qarindoshlarimiz bemorlarni bir ziyorat qilib qo'yishlik fazilatga ega bo'lgan bir oyda Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamning bir hadislari shu joyda yodimizga tushadi. Buyuk vatandoshimiz muhaddis Imomul Buxoriy hazratlari bu hadisni o'zlari sahihlari keltirganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Ya'ni Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam marhamat qilyaptilarki, bir kishi qishlog'idagi bir do'stini ziyoratiga borayotgan ekan. Shunda Allohning farishtalaridan biri u kishiga ro'baro kelibdi-da, so'rabdi: "Qayerga boryapsiz?" "Shu qishloqda bir do'stimni ziyoratiga boryapman." "Unda bir ishingiz bormi? Bir yumushingiz bormi? O'shani isloh qilmoqchimisiz? O'sha ishingizni bitirgan boryapsizmi?" deganda, "Yo'q, unga hech qanaqa ishim yo'q. Uni yaxshi ko'raman. Alloh uchun yaxshi ko'raman. Sog'inib ziyoratga boryapman" degan ekan. Shunda boyagi maloika, farishta: "Men Allohning sizga yuborgan elchisiman. Alloh subhanahu va taolo sizga bir marhamat ko'rsatdi. Siz o'sha do'stingizni Alloh uchun yaxshi ko'rganingiz uchun Parvardigor olam sizni yaxshi ko'rishligini ma'lum qildi" deb aytgan ekan. Ha azizlar, bugun ba'zi holatlarda bir-birimiz bilan faqat ish yuzasidan yoki nimadir bir maqsad yuzasidan uchrashadigan bo'lib qolganmiz. Xolis hech qanaqa bir g'arazsiz bir-birimizni ko'rishimiz, didorlashishimiz, ko'nglimizni bir ko'tarishimiz, bir-birimizning holimizdan xabar olishligimiz kabi fazilatlardan aynan mana shu Ramazon kunlarida bahramand bo'ladigan bo'lsak, buning natijasini qarangki, juda katta bir mukofotga sazovor bo'lar ekanmiz. Shu bilan bir qatorda jamiyatimizda odamlar o'rtasida ham shunaqa bir mehr oqibat mustahkamlanishiga sabab bo'lar ekanmiz. Ayniqsa bemor, shifo talabida yotgan insonlarning holidan xabar olish bu juda ham katta savobda. O'shalar uchun bu juda katta bir mukofot. Ularning ko'ngillari tog'day ko'tariladi inshaalloh robbil alamin. Shunaqa savobli ishlarni Ramazon oyida ko'proq qilishlikka harakat qilaylik. Hadisda ham shu narsaga alohida urg'u berilyaptiki, Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam bir musulmon birodarni ziyorat qiladigan bo'lsa, jannat samarasidan bahramand bo'ladi deyaptilar-da. Bu degani jannat yo'lini tutgan degani. Jannatning mukofotiga muyassar bo'ladi degan katta bir bashorat, katta bir mukofot. Shunday bo'lgandan keyin azizlar, kelinglar, vaqt topaylik, fursat topaylik, oqibat ko'rsatib bir-birimizni mana shunday fazilatli ayyomlarda ziyorat qilib qo'yaylik.